Otim Zafarbek, namoz o'qiyman. O'zbekiston davlat konservatoriyasida tahsil olaman. Domla, islom dinida musiqa haqida nima deyiladi va qanday fikrlaringiz bor? Endi hali bir musiqani umuman yomon ko'radigan odamlar bor. Shunaqa toifa domlalar ham borda, yo'q bu harom, mumkin emas deydi. Shu bag'rlarimizni qattiqlashib ketayotgani ham shu hali xulqimizni ba'zisini buzuq bo'lib, bag'ir qattiq bo'lib ketishlariga ham shu musiqa eshitmaslikdami? Bir xil odamga shu zo'rlab Turg'un Alimatovni bir ko'ylarni eshitsa sal yuragi erirmikin? Ota-onasi o'tganlari esga kelarmikin? Bir o'lim esga kelarmikin? Bu ko'y musiqa agar ilohiy bo'lmasa odamga bunaqa ta'sir qilmaydi. Islom dinini odamlarni islomdan chiqarish uchun nimalarni dushmanlar o'ylab tiqmayapti. Mana shu hamma narsani mumkin emas qilib bersa, o'zi chiqib ketadi dindan ko'p odam. Endi payg'ambarimiz quloqlarini bekitganlari payg'ambarimiz zamonasida bunaqa chiroyli musiqa chaladigan asboblar bo'lmagan, musiqa asboblari. Bitta ohangi g'u qiladigan bilan childirma bo'lganda. Endi hali childirmani g'ungillatib halini paq bekitgandan keyin hozirgi kundagi odam ham quloqini bekitadi. Endi shuni ushlab olib musiqa harom deb odamlarni ko'p narsadan bebahra qoldirish kerak emas. Ulamolarimiz agar harom bo'lganda bizdan million marta zo'r o'tgan olimlar bo'lgan. Siz o'ylamang bu 15 asrdan beri endi olimlar chiqdi deb. Juda katta olimlar chiqqan. Juda ulug' allomalar o'tgan. Nayni, satoni bular qaytarmagan, dof deydi mana childirmalarni, boshqalarni. Bu xalqni xolasin, xolamasin qilib keladigan ishlaridir. Bittasi berilib sunnayni chavatgan ekan, Bahovoddin Naqshband qarab tikilib qoptilar. Ancha eshitibdilar. Keyin sunnayni olib, siz ham ish qilyapsizmi, chalishga chalasizmi degan ekan. İnkorra nemekunim, inkor ham nemekunim degan ekanlar. Chamimiz ham bu ishni qilmaymiz ham, qaytarmaymiz ham eshitishdi. O'zimiz chalmaymiz va bundan qaytarmaymiz eshitishdan yo chalishdan deyilgan. Endi o'tgan olimlarimiz hatto ba'zilar Alisher Navoiydek buyuk zotlarga ham tosh otishadi. U odam bilasanmi, qancha masjid bilan madrasa qurgan. U zamonasida minglab talabalarni maoshini yonidan berib yurgan odam. Butun umrini Alloh yo'lida, xalq xizmatida. Sen kimsan? Ularga hukm chiqazasan. Kimni 600 yildan beri eslaydi odamlar, qanaqalarni Alloh eslattiradiganida. Kecha chiqib olib bugun hamma narsani harom qilib, hammamizni qilayotgan ishlarimizni harom, bekor qilib yurganlarga nima kerak? Siz o'ylaydi, ular shu islomga men xizmat, hammamizni boshimizni yerga qaratyapti. Juda yaxshi ish qilmayotibdi. Qancha namozxonlarni uvoliga qolishyapti bular qilib. Qancha bechara tijoratchilarni tijoratini beliga tepishyapti. Qancha bir tinch yuradigan odamlarni tinchini buzishyapti. Alloh o'zi hammamizga Alloh o'zi kifoya bo'lsin. Alloh hammasiga insof tavfiq bersin.